Do'stlar, biz bo'lmishmiz. Saçık salomlashib qo'yib bo'lmish. Salom do'stim, qalaysan? Salom sizlarga ham do'stlar. Presslarni qarang, presslarni. Do'stlar, xullas biz bugungi videoda bo'lmishmiz. Chetda bo'lmishlik qilib yuramiz. Yurjan, u yerda yana kimdir bor ekan. Nima u? Sotuvchi. Mo'ylovlaringizdan o'rgili. Sizda nimalar bor? Ish ko'rmasammi? Ish kerak menga. Qanaqa ish? Gul terish kerak. Qanchadan? Bitta gulga bitta Murat. Saçık kiramizmi yo arzonmi? Arzon yo'qda ko'taring. Ikkita. Bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi, mayli. Ikkalayni olaman. Qanaqa gullar kerak o'zi? Qanaqa rangli gul? Qizil. Faqat qizilmi? Ha. Saçık gul. Yana boshqasini ham aytaman, keyin olib kelasan. yana aldab qo'y menga. Saçıkki. Bu yerda qizil gullar ko'p ekan, boyib ketamiz shekilli saçık. Do'stlar, ishga ham kirib oldik. Do'stlar, unda biz kechgacha gul terib chiqamiz. Ungacha videoni pauza qilib turaman. Do'stlar, faqat 24 ta yig'a oldim, lekin bir kun o'tdi. Mana bu o'to'lalarning ustida yotdik. Orqalarimiz achishib ketyapti. Juda yomon og'riyapti. Saçık kel. Sen nechta to'plading saçık? 30 ta to'pladim. Nima? 30 ta. Buncha ko'p. Keldi. Meni qornim och. Hozir. Men Nechta go'sht kerak? man 24 ta berdim. Hozir 8 ta beraman. 15 ta bo'lmaydimi saçık? 15 ta? Nima 15 ta? 24 taga 15 ta bermaydimi? 24 taga 15 ta bermaydi. Do'stlar, bo'lmishligimga matematikani ham bilmayapman. 48 ta. 30 taga 1 ta. Aytgancha, sotuvchi, Ha, yotoqlaringiz qanchadan? 20 tadan. 20 ta Zumra. Men olaman, meni orqam achishyapti. Buni ber. Sandiqga solaymi? Ha. Qarang o'zingiz, men 20 ta solaman. Yo, xato soldimmi? Yo'q. To'xtang, men matematikani ham bilmayman. Menda shuncha zumrad bor edi. Berib pulini qachon berasiz? Berdim-ku bola. Berganingiz yo'qmi mana? Bo'ldi, soldim. Do'stlar, matematikani ham bilmayapman. Ko'proq bermasizmi? Bo'lmishligimga matematikani ham bilmayapman. Bo'ldi. Barmoqlarim bilan sanab berdim. Nechta borsanlar? Menga yotoq bering. Yotoq bering. Qaytarib ber. Cho'ntagingdan ham puling yiqiladimi sotuvchi? Bilmasdan tashlab qo'yib beribman. Chiqoqi. Hech nima deganim yo'q. Menga divarimni bering. Men uxlagim kelyapti. Yotoq. Sanchi olasanmi? Bitta kerak. Meniki bu. Buni ber. Sandiqqa sol. Divarim bor.
Qornim ham ochib qoldi do'stlar. Oldimi yo yana mi? Ovqat qancha? Ovqat qancha? Ovqat 5. Bittasi 5 ta. Men olaman ovqatnikini. Shu sandiqqa solamanmi pulni? Ha, shuni. 1, 2, 3, 4, 5 dana do'stlar. Bitta ovqatmi? Ha, to'g'ri. Qanaqa stekmi u? Tovuq go'shtimi? Ikkalasi ham 5 tadan bittasini ol. Xo'sh, men stek oldim, Satchik. Qornim to'ydi. Ikkita oldingizmi? Yo'q, bitta. Ovqat 5 tadanmi? Ha, solib qo'ying. O'zi yana qanaqa narsalar olasiz? Endi oqgul bormi? Ko'rdingizmi o'sha yerda oq gulni? Ha, O'sha ham kerak edi, olib keling. qanchadan u? U bittadan. Undan ko'ra qizil yaxshi emasmi unda bizga? Oq kerak. Oq. Nechtadan? Sen 30 ta, bu 30 ta. Yetadi. Pulni aytyapman. Bittasi bo'lardan bittasi. Ko'proq qo'shing. Bitta bo'larmi? Yo'q, boring. Uchta. Bo'pti, kelishdik. Do'stlar, unda biz oqguldan 30 ta teramiz. Ungacha video pauza bo'lib turadi. Do'stlar, gullarni ham yig'ib oldik. Endi sotuvchiga sotish qoldi xolos. Qoch Satchik, qoch! Xuddi karga o'xshaysan-da, bitta karkin oldidagi kiyib. Kibr bo'pti sotuvchi ham do'stlar. Qani o'rganing, Satchik u tarafdan kelyapti. Ma kibr ol. Manga ber. Bu tarafga qoldi. Kibr olma. Kim oldimga? Hiding yoqmayapti. 90 ta berish kerakmi senga? Ikkitadan kelishmaganmidik? 3 tadan emasmidi? Ikkitadan edi, ikkitadan. 60 ta. Ber bana pulimni. Seniki mana. 60 ta. 60 ta? Sen işte olib kelding. Ha, xullas, sen gulingni ber. Sani o'rningga noto'g'ri berib yubording. To'xtang, sandig'ingizda hisoblab olaylik. Yo'q. 60 ta bo'lsa, 4 ta olishim kerak. 4 tani qanday beraman endi? Sanaqa son? Ol. Bo'ldi do'stlar, bizda mana shu pul bo'ldi. Qancha sotuvchi boboy? Boboy, go'shtingiz qancha? 5 tadan Dadan. Unisidan 5 ta, bunisidan 5 ta olaman men. O'g'ri. Bo'lmish o'g'ri der. Ma gul. Men ishonmasang sandiqqa. Sandiqda 14 ta bor edi, ber. Sandiqda 14 ta men oldim. Men o'zimnikini ber. 10 tasini meniki edi, ber. 10 tasiniki emas. Menda 35 ta bor edi. Mana xullas men pulini berdim. Bitta bo'lib qolibdi. Ikkalasidan ham 5 tadan oldim. Aytgancha boboy. Mana uylar ham sizga tegishlimi? Mayli, gullarni ol. Qanchadan? Sen nechi deysan? Oyga qanchadan? 30 ta gul. Oyga 20 tadan. Buncha arzon? 25 ming. Yo, arzon bo'larsa. Mana 5 tadan.
Mebellaringiz bormi? Mebel? Ha. Yo'q. Bozorga borasizmi? Ha. Unda siz borib keling, biz ungacha kutib turamiz. Sachi kel, yana narsalari yo'qolsa Men ketdim da bozorga. o'g'ri bo'lib qolmaylik. Do'stlar, biz ungacha daraxtlar tagida dam olib turamiz. Ungacha sotuvchi do'konga borib, bozorga borib mebel olib keladi. Unda mana do'stlar, sotuvchi ham keldibdi. Biz ungacha dam olib oldik. Sachi kel. Sotuvchi qanaqa narsalar olib keldingiz? Bu nima? Bu nima? Qo'yib yuboringchi, men ham ishlatay. Sachi qoch. Yo'qmi? Ha. Narsalardan ko'p bor. Men uyingizdan olmoqchiman. Olasanmi axir? Ha. Naqdmi? Ha. Kel. Olganmi? Farqi yo'q menga. Oyga 50 ta. Buncha ko'p. 25 ta 20 ta emasmidi? O'zimga zarar bo'larkan. Uzr. Mebel olib kelibsiz-a? Ha. Menga yo'qdi. Sandig'ingiz qanchadan? 5 ta men olaman unda. 3 ta, 4 ta, 5 ta. Bitta oldim. Uyingizga oy tugagandan keyin uyingizga pul bersam maylimi? Bo'ladi. Unda yana boshqa mebel olaman. Stulni tayog'i, tirgagi bilan tepasi qanchadan? O'zingizdan 5. Ikkalasimi? Ha. Men unda qorasidan olaman. Qarasi qancha? Ikkalasi ham bir xil ekan. Bitta qora, bitta tagda turganlar ekansa, men mana bu uyni tanladim unda. Mana nega teshik? Mana bu yer teshik ekan. Meni uyimmi? Men Mandan mana bu uyni olaman. O'zi surati bor ekan do'stlar. O'shman sandiqni manetga qo'yaman. Stulni manetga qo'yaman. Do'stlar, unda ikkinchi qismni xohlasangiz like bosing, obuna